Tilla olsizlarmi, aka? Да, olamiz, aka, nima narsaga? Shu ozgina mayda tilla bor edi. Bo'ldi, bo'ldi, aka, ko'rib beramiz. Oho, коробка ni to'la tillamdi mana. Да. O'tirib oling, aka, bemalol hisoblab beraman sizga hozir. Xo'p, yig'ib qo'ygan tillalaringizni nimaga sotasiz o'zi, aka? Shu bitta kichkina mashina bor deydi. Nima mashina olsiz, aka? Kichkina mashina, Matizmi? Oddiy Malibu. Oddiy Malibu. Gap yo'q, lekin oddiy Malibu. Odamlarga orzu, sizga oddiy Malibu ekan. Xo'p, 583, 585 проба da ekan tillalaringiz. Qayerda ishlaysiz, aka? Bunaqa серьезный joyda ishlaysizmi deyman. 17 larni, темный синий larni olibsiz, aka. Asli chiroyli ishlanganda, maniki bor, men ham almashtirib olishim kerak mashinasi. Orange bo'lmaydi, aka. Nima ish qilaman deysiz, aka? Teparoq joyda ishlaymiz ozgina. Teparoq joyda. Серьезный mi? Aytilmaydimi? Серьезный. Aytavering, aka. Shu tuningda ishlaymiz, полировка kerak, kim chiqadi. Полировка kerakmiki? Voy, man bir qayerdadir aytasizmi hozir o'ylayman. Qayerda ishlaysiz, aka, полировка kerakmiki deb. O'ylang, aka. 37,96 ekan. Aytmaysizmi, aka, qayerda ishlashingizni? Uzberasiz. Uzbelas? Anu легенда larmi internetda shovqin ko'targan? O, o'shani полировка chaman deysizmi, aka? Man mashinamni Uzbelas полировка qildirganman, sizni ko'rmaganman. Nima mashina? Equinox? Ha, yo'q, unaqa qilmayman, aka. Man faqat BMW. Ha, Equinox oddiy mashina sizga, ha, unaqa shogirdlik qiladi. E, gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin, aka. Equinox oddiy mashina bo'lsa siz uchun tillalaringizni 950 mingdan qilib beraman, aka. 37,96, 585 проба da. 36 million 62 ming bo'lyapti. Siz серьезный odamsiz, 62 mingiga qaramaysiz, tekis 36 million qilib beraman, aka. 7 qilamiz. Va qo'ying, 1 millioniga talashmang, aka. Shogirdlarga man 62 mingga mana o'zini olib beraman. Birinchi bitta подарка qilish. Oo, Yaxshi полировка kerak berdim, подарка qilish. Buni ham sotasizmi? E, gap yo'q, bo'ldi, aka. 807, 585 ekan. 950 mingdan. 8 million 265 ming bo'pti. Ha, yo'q, mayda ekan. Sotmay qo'yib. Buni sotmaysizmi? Hadya. Ha, hadyani sotmayman, e, gap yo'q, aka. Ajoyib, zo'rgina degansiz, siz borib 36 million bo'pti. Полировка chi, aka. Bo'ladimi? Mayli, bo'ladi, amaliymiz yo'qmi qolgan. 36 millioningiz ham 3 ming dollar pul, aka. Arzimaganda. Bitta mashinani полировка qilsam chiqadi. Sanashim shartmi? O'tda 20 million, aka. Sanashim shartmi? Bemalol, aka, xohlasangiz, ishonmasangiz sanab oling. O'tda 30 million. Man sizga yana 6 million berishim kerak. 200 ming kam chiqsa hech narsa emas. Mana, aka, bu yerda 6 million kelishilganda o'sha 36 million. Bo'ldi, sanamadim, ishondim, aka. Bo'ldi, aka. O'ziga ruxsat. Telefoningiz ham jirillatdi. Ha, telefon. Sog' bo'ling, aka. Akam. Charchamang. Xizmat bo'lsa shu yerdamiz, aka. Xo'p.